Assalomu alaykum, do'stlar. Matiz keldi. Matiz 2. Простой, biroq gidravlikasi bor. Aka, boshqatdan olaylik. Olaveramiz. Olaveramiz, ukam. Ketdik, kelaverdik. Aha. Oldi balon yangi, aka. Aha. Простой balon, простой diska, заводской qalpoq. Orqasiga tishchi aynab qolibdi, yangi balon solish kerak. Salondan olib Ko'ramiz, aka. Mashina Qorasun mashinasi kirib chiqdi. Magnitofon ishlaydi. Rul gidravlika bor. Bu joq mexanika, oldida qolgan jog'i bazaviy. Va jirtilib bitilgan jerlari yo'q emas. Sizning o'rta dehqonni mashinasi. Mashinani Aytib oladi, qo'yaman. Только haydaydi. Oladi, только haydaydi. Ishlatan deganlarga bosa arzon qo'yaylik dedik. O'ta arzon qo'ysak ham ellar kelib olib ketib qolsa, kichkina tursin deb 150 ming qo'ydik. Daha kami bor. Daha kamitib beramiz. Сразу оформление. Юридический так. Сразу olgan odamga sekund qolmay сразу Oldi o'tkazib beramiz. Balonlari Oldi balonlar yangi. Bu joqlarida kichkina shu. Nima ishlari bor ekan, anam Mashinani qanchaga ishi- beraveramiz? Yengilroq bo'la turgan bo'lsa, o'shanisini ham aytib. Mashinani ishi, aka, shu benzin ko'p quyib olishgan. Bak to'lib qolsa ozaytish qiyin ekan. Ham ozish ekanda. O'sha, boshqa ishi yo'q. Только haydash kerak, вперёд. Esi nomerini aytib qo'ydi. Esi bizga ishonib ishlab ketdi. 550 ming 82 01 00 ga chalasan. Mashina shu yerda bo'ladi. Kelaverasizlar, любой время desam, qolib qo'yib qo'yasin. Soat 9 dan boshlab 12 gacha shu yerda. Assalomu alaykum.